Assalamu alaikum azizler. Mana yana mahalle telkenelde siz azizler bilen didallaşış baktıge müyesser eyleyen Allah-u Teala'ya bir ede şükranalar eytemiz. Azizler rivayet kılıçları ki Adem Ata ve Mama Hava birbirlerini körüp öz ara mahkul körüşgeç insaniyet tarihinde barpa bo'lgan birinci oilaga Hazreti Cebrail aleyhisselam nikah o'qigan ekanlar. Muqaddas kitoblarimizda qayd etilishicha ana shu nikohda Alloh taoloning o'zi guvohlikka o'tgan ekan. Shundan beri insonlar orasida er va ayol juftligi asosida oila degan muqaddas uyushma barpo bo'lib kelar ekan. O'tgan asrlar davomida yangi oilaning barpo bo'lishi avlodlar donoligi sabab chiroyli marosimlar va purmano qadriyatlar bilan bezanib to'y shaklini olgan ekan. Azizlar, to'yning asosiy maqsadi ikki yoshni boshini qovushtirib yangi oila barpo qilish va ularni mustaqil hayot yo'liga solib yuborishdan iborat. Ammo azizlar, oxirgi paytlarda yoshlarning hayotiga do'g'onoq bo'lish, ular bo'lmasa ularning hayotiga aralashish odatlari qandaydir ommalashayotganini biz ko'ryapmiz. Bu ayniqsa kelin va qaynonalar munosabatida ko'zga tashlanadi. Biz bu borada ko'p so'z yuritganmiz. Ammo takror shuni aytamizki, bizning yosh onalarimizga ona bo'ladigan tabarruk qaynonalarimizning obro'lari to'kilmoqda. Buni ustiga yosh kelin kuyovlar og'ir ruhiy azobga duchor bo'lmoqdalar. Ana shularni e'tiborga olib bizning ijodiy jamoamiz tajribali rejissyor Islatilla Po'latov va iste'dodli san'atkorlarimiz ishtirokida hayotda sodir bo'lgan ikki yosh hayotiga mansub bir voqeani maxsus suratga olishdi. Keling azizlar, hozir shu voqeani ko'raylik. Voy ay xonadonlarga sovchilikka bordik. Mazza qilib mehmonam bo'lib keldik kamiga. Voy voy voy. Assalomu alaykum. Hozir, hozir o'zim tilpa qo'yaram, hozir. Assalomu alaykum oyi. Yaxshi o'tiribsizmi? Alaykum assalom. Keldim, bolajonim. Ha, ha, bu ishingiz tugaganiga ancha bo'ldi. Nega kech qoldingiz, bolam? Ishlarim ozgina cho'zildi, shunga ushlanib qoldim oyi. Ha, cho'zilmaygina ketsin, ha. Nimaga cho'zilganini juda yaxshi bilaman. Voy, bizi ham ishlarimiz bugun xudoga shukur barodadan kelib, hammangiz bilan uchta xonadonga sovchilikka bordik, e'tiboringiz uchun. Sovchilikka? Tinchlikmi, kimga qisqidiryapsizlar? Sizga-da? Dadangga bo'larmidi? Oya, yo, men o'ylabmanki, ammo o'g'liga qisqidiryapsizlarmi deb o'yladim. Hey, namuncha gap chalg'itasan, a? Ammangni o'g'li endi 19 yoshga kirdi. Sen 25 yoshdan o'tyapsan. Nima?
Karıp, çürüp, çal bulup, saç sakalın akarken de iyilenirsen mi? Ayı, ben sizge neçi maratıbı aittim. Menge kız kıdırıp avara bulmayalar. Ben hilaladan başkasıge öylenmeyim ben. Men kere, senem ikkele kulağın bilen, yapımı yakşırıp çünü bol. Men iki dünyadayım o kız gazası bulmayayım ben. Asabım buzasan. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Yine oğlun kimesten tergovunu başladın mı? Her günü şu gel. Şu cencele. Canın gitmedi mi? Plastik kedigi bir kıl gapı harip aylantır vuruşa. Ha? Ben karay. Siz ata bolu. Ben bu caniz açmasa. Ha? Hep bir çoğru bolamı. Takdirini oylayman da men. Oğlini öz haline koy. Yoktirgani uylansın. Ha kız bilen yaşaydigan oğlin ku biz emas. Ha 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 bala. Turing. Çağ usta bop kaldıyız ha. Bunu kapaytta kuyan rasmını çizip koçuşka. Mekada. Şu kızından vazgeçirsen gel tamam vassalam. Ayı, ben bütün her şeyi düşünme yapmam da. Şu Hilal'ın nimesi yok muydu sizge? Beni nimeye başka kızga uylanışka mecbur kılı uğrasız? Birinci de atası yok. Yok mu? Yok mu yok? Yalnız yine bir müştüper anası var. Doğru mu? İki sinisi var. Beçora. Yetim çela. Meçhi dedesi. Özümüz gökşegen. Tegli, tügli, pir ve devlet. Boy konadan bilen kuda bu mahtuman. Azı kabaslarım var. Güvahın beni. Ayı. Birinciden. Onu otası taşıp gitmegen. He. Belki iki yıl oldun yürek yazalı bilen vafat etken. Keyinci. Kız cüdeyem akıllı kız. Sizgi cüde yok adı. Bana mi inaydı değilsiniz? Cüdeyem akıllı, farosatlı, okumuşlu kız ayı. Sizi anı topken boy hanıdanızı kızları var o. E o jeleden artık olsa artık ki kememez. Sen o kızı uylensen, ha ona kudeler bilen uzu halegen de tağaranı oynat almak oladı ki. Ha kim bir yakını mı böyledi? Ne böyledi, ne böyledi, ne böyledi? Siz ki fakat kesatışı bilesiz. Siz bana şu bitti bolayızge. Gepiz ötmeydi yu. Ha? Men de akıl örgütesi mi? Ondan göre kolizden kese maslahat verin. Bereket tapkır. Maslahatı sen gibi iş gereği. Hey. Bolanı tinç koy. Çün değil mi? Benim onam mecburlap sen gibi uylantırken yedi. Vay tabi astagfirullah. Şunki yıldan beri beni ege olup geldin. Lekin oğlumu mecburlaşık yol koymayayım ben. Çün değil mi? Oğlum, sen sıkılma. Eğer ona soçilike bağırmasa, uşa kızı uyuyge şahsen uzun soçubu bağırma. Rahmat, rahmat dede can. E beni düşünüş izi bilerdim dede. Uçuna var Zeyne. Uzun için. Ben bu hanedan da artık çabuk kaldım. Bildiniz mi? Mayli, mayli. Ota bala iki renkler bana şu hanedan da badaran, badaran gülüm. Korkunuyorlar. Aycan. E bari. Ano kız hakkı da. Rahimcan, ne yapırdınız mı uzu? Aydım. Yaplaştım. Lekin sıra ko'nma yaptı, bildingizmi? Çünkü unga o'sha Hilola xondan boshqasi kerak emasmiş. Yuragidan urib qolganmiş, bildingizmi? Buni ustiga akangiz ham o'g'liga yon bosib battar taltaytiryapti. Nima qilay? Lekinchi, kinaya. Ha. O'sha men aytayotgan qizchi.
juda chiroyli. Ko'rsangiz, bir xultum suv bilan yutib yuborasiz. Rahimjonni-chi, bir amallab uchrashuvga olib chiqishimiz kerak. Meni aytdi deysiz. Ko'rgan zahoti-chi, sevgini ham unutib, bu qizni ko'rgandan keyin shunda chippa yopishadi qoladi. Qaniydi, qaniydi. Uchrashuvga chiqmayman desan nima qilay? Bu yosh bola bo'lsa ekan, kamar bilan bitta urib uchrashuvga chiqasan desam. Ko'nmayapti, ko'nmayapti. Voy. U qiz qurg'ur, qoshini qoqib, ko'zini suzib, Rahimjonni o'ziga qaratib olganmi? Men mana shu shubhaga borib qoldim. Mabodo Xudo ko'rsatmasin. Astag'firloh, astag'firloh, astag'firloh. Shunday bo'lsa, bu balodan qanday qutulamiz? Voy! Xudo asras. Voy! Hammadan hamchi. Mana shu bo'lib o'tayotgan voqealarni akangiz tushunmayotganligi menga battar alam qilyapti, battar alam qilyapti-da, nima qilay? Akam o'zichi yoshligidan shunaqa, jam mehrli edi. Rahimjonda-chi, o'sha men topgan qizga uylantiring, keyin menga rahmat deysiz. Bay, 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 bay. Agar taqdir bo'lib, o'sha xonadonga quda bo'lib qolsangizmi? Ana orzu havas ko'rasiz. Qudani hurmatini, qudani e'zozini, bu ana keldi keldilarni, Xudo xolasa kenay. Vahey, vahey, vahey. Qaniydi? Xudo xolasa. Qaniydi? O'zichi. O'g'lim o'zi aqli yo'q. Dur. Bildingizmi? Ha aqlli bola bo'lsa, kimsan? Mana shu Ahmadboyning qiziga uylanib, moshinalarda minib, voy, hech yerda ishlamasdan mazza qilib, hey, pichog'i moy ustida bo'lmaydimi? Aqlsiz bola, aqlsiz bola bu. Endi kinaya. Meni ham ichimgacha. G'ulg'ula tushib qoldi. Nimaga? Oy, ayting, ayting. Meni ham peshonamda bitta o'g'lim bor. Ish qilib o'sha payt kelganda hali mana shu g'alvalar ham menga tushib o'tirmasa-da boshimga kenaya. Xudo saqlasin, astag'firloh. Lekin bu yoshlarchi, voy, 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 voy. Hozir juda aqlli bo'lib ketishgan. Nimasini aytasiz? Yomon kuydiryapti-da shu jiyaningiz. Nima qilay? Endi gap mundoq, kenaya. Rahimjonni sazasi o'lmasin-da, bo'lmasam o'sha aytgan qizga uylab qo'yaveramiz. Xo'pmi? Uylab qo'yaveramiz. Mayli yursin, bir ikki oy o'tsin, men bitta yursin-da, keyin u bu narsa chiqadi baribir. Dumini tugamiz keyin. Sizga shuncha g'alva zarar keltdimi? Bu jo'g'diganni yo'q qilishimiz kerak. Mayli. Bu gapingiz ham to'g'ri. Lekin hammasini kenaya. Vaqt ko'rsatadi. Men qarang, qani o'zi, yigitni guli. Erkatoyimiz Rahimjon. Ha yurgandilar-da. Layli majnun bo'lib Tohir Zuhro bo'lib, Hilolaxon bilan padrushka qilib yurgandim-da. Yuring. Hilola, ertaga yana uyinga sovchilarni yuboraman. Rozimsan? Yanami? Darrova? Nimaga darrov bo'larkan? Uchrashib yurganimizga ham 2 yil bo'ldi. Esingdami? Birinchi seni ko'rib qolganimda rosa gapirishga harakat qilganman. Lekin qo'limdan kelmagan, gapira olmaganman. Har kuni o'qishing tagida poylab turardim. Ha. Hatto dugonalarim, Hilola qara, Majnuning seni ertalabdan beri kutib turibdi deb asa kulishar edi. Shunga ham qarang, 2 yil bo'pti-ya. Vaqt juda ham tez o'tyapti. Gap aylantirma. Sovchilarga rozilik berasanmi?
Rahimjon aka. Oyi sovchilikka birinchi marta borganlarida norozi bo'lgandek bo'gandilar. Meni oyim-ku sizga berishga rozilar, lekin menimcha oyingiz qarshi bo'lsalar kerak. Xotiroma. Dadam borlar-ku. Dadam oyimni ham ko'ndiradilar. Mani ko'rasan. Aniq ko'ndiradilar. Men o'zim ham sen uchun kurashaman. Menga sendan boshqasi kerak emas. Menga ham sizdan boshqa hech kim kerak emas. Ilohim, sevgimizga, muhabbatimizga ko'z tegmasin. Iloh, aytganing kelsin. Ketdik aylanib ko'ramiz. Mayli. Hilola. Hilola. Tinchlikmi? Rahimjon aka. Yotoqxonamizda yostig'imiz ostidan achchiq qalampir chiqdi. Achchiq qalampir? Qani, qayerga qo'yding? Olib axlatga tashladim. Negadir? Negadir ko'nglim g'ash. Hammal, qo'yver. Siqilma. Eng asosiysi, men baxtliman. Men ham baxtliman. Shu kundan boshlab meni hayotim seniki. Seni qayg'ularing ham, tashvishlaring ham, hamma-hammasi meniki. Hayotimning, umrimning so'nggi nafasigacha senga sadoqatli bo'lib yoningda bo'laman jonim. Faqat iltimos. Meni sadoqatimga sen ham sadoqat bilan javob qaytar. Uyda qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'i nazar. Oyim senga nimalar desalar ham meni tashlab ketmaslikka va'da ber jonim. Oyingiz bilan qanchalik kurashganingizni ko'rdim. Men uchun, baxtimiz uchun kurashganingizni ko'rib turib, sizni qanday qilib tashab ketaman? Sizni yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham, sog'ligingizda ham, betobligingizda ham, qiyinchiliklaringizda ham, yengil kunlaringizda ham har doim yoningizda bo'laman, bekim. Ana oyijon, endi chaqqongina keliningiz bor. Ana uchala qizingiz ham endi sizlardan xavotir olmasdan bemalol uyda o'tiradigan bo'ldi. Buni qarang-a. Meni qizlarim oldin kelib qarashib turishlari yoqardi. Endi yoqmay qoldimi, a? Oyi. O'chiring, yo'q. Xotinchangizga qilayotgan xizmatlarni minnat qilyapsizmi? Oyi,
Nimaga hamma gapni teskarisini tushunasiz-a? Men unaqa demoqchimasman. Xafa bo'lma oğlum. Oyinga bitta gap kam, ikkita gap ko'p bo'lib qolgan. Oyi, to'y taraddudlari bilan charchagan ko'rinasiz. Keling, sizga bir sanatoriyaga yo'llanma olib beraman. Ya barakalla. Borib mazza qilib dam olib kelasiz. Shu bahona charchoqlaringiz ham chiqarmidi? Ha, buni qarang-a. Sulaymon ketib devlar qutlar ekanda. Oyjon choydan. Voy. Hey, kelin bo'lsa? Labi oyjon. Ha, namucha bu achchiq qilib damlatisa? Ye, onasi. Ha, qada. O'g'lim bechorani xona vayron qilasiz-ku? Endi indama, ichsang-chi endi, xotin. Hey, voy, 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 ey. Oyjon, uzr. Ko'p savoribman. Uzr, oyjon. Ha. Ey, xudoyim, ey, xudoyim. Men qara kelin bo'lsa. Labi oyjon. Hozir choy ichib bo'lgach, bir dunyo kirlarni yig'ib qo'yman. O'shalarni qog'oziga solib, qo'lingizda yuving. Mashinada yuvmang. Eshitdingizmi? Chunki ular nozik kirlar. Kirni yuvib bo'lganingizdan keyin hamma uylarni oynasini yarraqlatib artib chiqing. Oynalarni artib bo'lganingizdan keyin hamma uylarni devorlarni patologlarni parashoklab yuving. Qayta, qayta yuving. Chunki izi qolmasin. Hovlilarni qaytadan supuring. Eshitdingizmi? Keyin dazmol qiling hamma kirlarda. Xo'p bo'ladi. Ana undan keyin kechqurunga qovoq somsa qilib, cho'zma lag'mon qiling. Eshitdingizmi? Tushundingizmi? Tushundim oyijon, xo'p bo'ladi. Ha, uyga hokim kelarmidi? Hamma ishni bir kunga tiqib. Hey qizim. Birini, ertaga ikkinchisini qiling, xo'pmi? Vay bo. Endi bu kishi meni kelin tutishimga ham xo'jayinlar. Unda siz ham qaynonalikni, ham qaynotalik vazifasini bajaring. Oyjon, hamma aytganlaringizni joyida qilib qo'yaman. Xavotir olmang. Qilasiz-da. Dada, bitta duo qiling, men ishga boray. Oyim bilan tortishib o'tirsak, kechgacha o'tiramiz. Choyini ichib qo'ymading-ku. Qo'ying dada, kech qolaman ishga. Iloho omin, tinchlik, tani sog'lik, xotirjamlikni bersin. Ishlaringiz eson-omon borib kelgin. Alloh, yaxshi o'tiringlar. Omadingni bersin. Choylarini ham zahar qilding. Kenaya? Voy, assalomu alaykum. Munisaxon, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ladingiz, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlar, rahmat. Omon esangiz. Qani qani yuring, yuring. Ey, yo, yo, yo. Voy, Kenaya, yuring. Keling, keling. Voy, tinchlikmi? Tinchlik. Yuzda quloqlar ko'p. Quloqlar ko'p. Voy, to'g'ri. Ustor og'ishibdi, gaplashaylik, ketaman. Hop, uzi siqilib ketdim, dikkida pasob ketdim. Ha, ozgina siz bilan ko'chada bo'lsa ham dardlashib ketay deb keldim, Munisaxon. Bo'pti, uyda o'tirib gaplashamiz bir kun. Quloqlaringiz ko'p deyapman, o'rgili. Men qarang, Munisaxon. Mana to'y bo'lib o'tganiga hamchi 3-4 oy bo'ldi, ha? Ha, ha, ko'p qoldi to'ra. Qush tinadi. It tinadi. Chumoli tinadi. Lekin men kelinimni bir daqiqa bo'lsa ham tindirmayman. Bilasizmi? Ertalabdan kechgacha ishlarga ko'mib, ko'mib, ko'mib tashlayman. Voy to'g'ri. Astagfirullah, astagfirullah. Hey, hamma ishga ulguradi ya, ulguradi. Voy kinaya, essiz. Men likkelik anu domlaga borganim qopdi-da. Voy hammasi tortigan yo'q. Shu to'yida ta'sir qilsin, bir haliga o'zidan ketib qolsin, bir yig'ilib tushsin, dardmanligini ko'rsatsin deb qalampirlarga qildirib keluvdim-a. Ba'zi o'ylab qolaman. Bu ko'rmaguvdi joni temirdanmi, a? Yosh ekan-da, yosh ekan. Hammasiga ulguradi.
Kim biladi endi yoshmi yo o'sha o'zida bormi yo Rahimjonni haqiqatan yaxshi ko'radimi? Qarang. Bu ham bo'lsa sizni to'lixingizda endi. Oyoq qo'li chaqqongina ekan. Chaqqon. Ha mayli endi. Nima qilamiz? Taqdirga tan beramiz. Shu onasi ko'pchilik ishda meni sharmanda qilgani hech ko'nglimdan chiqmayapti. Alamim ichimda alamim. Nima bo'ldi? Qanaqasiga sizni sharmanda qiladi onasi? Keldimi uyga? Bu gapni hech kimga aytmagandim, hatto sizga ham aytmagandim. Mana endi yorilay, yorilay endi. Endi o'zingiz bilasiz. Kelinimning uyi bizdan uzoq emas. Bundan 3-4 yil oldin hokimiyatda xotin-qizlarning katta majlisi bo'luvdi. Yig'in bo'luvdi-da. O'shanda hadigi qaynonalar kelinlar o'rtasidagi munosabatlar haqida bir fikr almashildi. Endi o'sha yerda men qattanam bo'lib so'zga chiqibman, birinchi bo'lib so'zga chiqib olib, qaynalarda hammasini oqlayapman-da, kelinlarda hammasini yomonlab, ularni salbiy tomonlarini manim deb misollarni keltirib tashlabmanmi? Ha. Ana endi undan keyin mendan keyin bir payt o'shani kelinda onasi chiqib, quda. Qudayiz. O'sha yerda ekanmi? Tumonat odamni ichida meni yer qisa bo'ladimi? Hamma aytgan gaplarimni teskarisini aytdi. Haligi o'tirganlarning hammasi qarsak olib, uni yoqlab, unga qarsak, men beshora boshimni egib, uyalib yerga qaraganimcha yer chizib chiqib ketdim. O'shandan beri yuragimda turibdi, bildingizmi? O'shaning uchun uykularım kaçıp ketadi. Kechalari aytaman ki yo'q. Xudo xolasa men baribir alamimni olib, o'chimni olib, qizingni uyimdan haydab solib, o'g'limni boshqasiga uylantiraman degan alam tiratdi chetimda Munisaxon. Endi poyiz o'tib ketdi shekilli kinaya. Ko'nmasdan ilojimiz yo'q. Yo, bu nisa bekorlarda aytibsiz. Men baribir qudamdan o'chimni olib, qizini haydab solib, o'g'limni boshqasiga uylantiraman. Ha, Hilola. Tinchlikmi, bu yerga chaqirding? Uydan qanday chiqding? Uyda oyim yo'q edilar. Dadajonga mazam bo'lmayapti. Shifokorga chiqib kelsam maylimi deb ruxsat so'ragandim, ruxsat berdilar. Shifokorga? Tinchlikmi, qayering og'riyapti? Nimaga menga aytmading shuni? Hech qayerim og'rimayapti, Rahimjon aka. Shifokorga ko'rindim. O'z yiqilishdi. Haligi gapir. Homilador ekanman. Nima? Rostdanmi? Rostdan. Aldamayapsanmi? Chimidim. Hamma ko'rayapti. Hamma qarayapti. Men ota bo'laman. Bo'ldi. Chiring-chiring bo'ldi bo'ldi. Mana boshim aylanib ketdi. Hamma qarasa qarayursin. Nima begonani ko'taryapmanmi? Uyat bo'ladi hamma qaray qaray. Yaqinda ota bo'laman. Rahmat senga jonim. Nima yegin kelyapti? Ayt, nima yegin kelsa olib beraman. Shu tomondan kabob hidi kelyapti. Kabob yegim kelyapti. Kabob bo'lsa senni aylansin-da, yur. To'xtang. Haligi Oyjonga ham ovozsak yaxshi bo'lardi. Xo'p. Ularga ham ovolamiz. Ha, aytgancha, sen hozir bu yerni kabobini yeb tur, undan keyin o'zim senga uyda alohida qo'rlarni qo'yib o'z qo'lim bilan chiroyli qilib kaboblab pishirib beraman. O'z qo'lim bilan yedirib ham qo'yaman. Rostdan. Ket. Rahmat. Thank you.
Doktor. Xotinim ahvoli yaxshimi? Ayoliz ahvoli bir muncha og'ir. Operatsiya juda ham qiyin o'tdi. Farzandini saqlab qola olmadik. Uni qornida nobud bo'lgan. Ayolingizni umurtqa pog'onasi juda kuchli lat yegan. Nerv tolalari uzilgan. Uni tiklashni hozir imkoniyati yo'q. Bu nima deganingiz, doktor? Xotinimning hayoti xavf ostidami? U yashaydi. Faqat bundan buyon farzand ko'rishga imkoniyat bo'lmaydi. Ancha yil to'shakka berilib qoladi. Doktor, kirib ko'rsam bo'ladimi? Hayotini saqlab qoldik, lekin hozir imkoniyat yo'q kirib ko'rishga. Ozgina sabr qilib turing. Intensiv palatada, oddiy palataga olishimiz bilan albatta kirib ko'rasiz. Hamma ishni qilyapmiz, qarayapmiz. Voy! Voy mana! Mana! Toplu iş. Hisobotlarni uyda bajarib, oborib ko'rsatsam bo'ldi. Bekor qilibsiz. Kasal kasalmas. Unga qaragan kasal deyishadi. Mendan xavotir olma jonim. İş bo'lsa topiladi. Menga birinchi o'rinda sen kerakson. Ha. Hozir senga tuxum pishirib olib kelaman. Sen ko'proq kalsiyga boy taomlar yeyishing kerak. Xaladi ham olib qo'yganman. Sen o'tirib tur. Hozir kelaman. Rahimjon aka. O'tirmay. Qayoqqa ham ketardim. Hozir kelaman. Kımırlamayın Kerim Paşa. Asla kımırlamayın. Bu tutturup getirdi geldik. Tövbe. Ne kareyim? Şu kaçan gece şorlik oğlumu bağlayıp oturasız. Ha? Ahir itneyem ket. Ket dese ket adı. Siz bir çoğra oğlumunu yaşlı gibi bir huda ötkizmakçı mısınız? Oycan, ketemen desem, oğlu izi ruhsat vermeye yaptılar. Oho, tapken bahanelerine gelin ya, işandık ey, işanıp gittik. Bu çocuklar izi siz varım, ona izge ettik, kelim paşa. Yap şu, hazır. Ona izge haber verin de gelip laş luşlar izi bilen hemen ses yığıştırıp op geçsin.
Hilola! Hilola! Cinli misin? Hilola ne kıyken bu? Hilola! Ben seni matonatli, sabırlı kız gibi öyle geldim. Her bitti kıyınçilikini yengip otamız bir gelikte. Çidemli ay olsan de boylardım. Bu nima qilganing, nima tentaklik qilganing bu? Nima? Pichoq bilan tomirini kesib joningga qasd qilmoqchimiding? Bilib qo'y. Tomirini kesib joningga qasd qilsang, shu pichoqni men ko'ksim bo'rib o'zimni o'ldiraman. Yoki men o'lishimni xohlaysanmi? Xohlaysanmi o'lishimni? Bilasan-ku sensiz yasholmasligimni. Meni shunchalik yomon ko'rasanmi? Ay, yomon ko'rasanmi? Sensiz yasholmasligimni bilib turib shu ishni qilmoqchi bo'lding-a? Xilol. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sen menga ishon. Xo'pmi? Eğer sen onam razı olsun desen, hazını özde nagiran hatanini cevabını veresen. Bildin mi ana? Ana canı sen ap ketemen deyip oturup tırar. Hey, ap ketin şu kızıysa, ap ketin. Avalan bol, bolamı boşun yegen siz bolasız. Canımızı şangıllamasından yapırın. Vay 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 yüzün mürgüleyini. Ha nagiranı nagiran dedi mi? Ne mi dedi? Elbette. Ha? Vay. Şu nagiran kızıyız. Kaçan geçti beni balamı boynuna asırıp yaşaydı. Üf, bilmadım. Menge karayın. Kudak başı. Rahimjon bir oy emas. 2 oy emas. 3 oy emas. 1 yildan beri nogiron xotinni boqib o'tiribdi. Ha. Boyaqish jiyanim hali 30 ga kirgani yo'q. Ahvolini qarang. Na ichishida, na yeyishida, na turishida, na ishida halovat bor. Ayni o'ynab kuladigan davri. Ha. Shu yaxshimi? Ammo nima, men sizga borib hayotimdan nolinyapmanmi? Nimaga meni hayotimga aralashasiz? Amma o'zi moshvordiga qattiq bo'lishni juda yaxshi ko'radi. Meni singlim bo'lsa ham onangni fe'li bilan bir xil. Bu umr savdosi. Rahimjonning o'zi hayotini hal qilsin. Boyadan beri innamasa gapingizni eshitib turibman. Nima opa? Kelin sağlığı da kerek ki, betabliği de kerek emas mı? Ne kadar ki? Siz mahallanın aksakalı bu seyiz özizge. Bildiniz mi? Siz aldın yaşlı bilvali. Benim kelinim bir iki haftada tüzelip getirdiğin keselemez. O bütün umur yatağını bulup pöfekte mıklanıp koyan kelin. Kaysa kaynağına yok adı anki. Aramızda bana şunda insaflı, diyanetli kaynağınalarım var. Yetibariz için. Vay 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 vay. Vay. Oo. İrte giz içi yığıştırayım, hop mu? Şu bugün hazır ne özü de. Bana şu meselelerini hal kılamız. Ha. Nokta koyamız. İştiniz mi? Menga qarang, qudaposhsha. Nima qilasiz? Qizposhshangizni olib ketasizmi? Agar bolam sizlarga kerak bo'lmasa, o'zimga kerak. Ketaman, siz jiyonni bo'lib ketaman bolam. Meni ajrashadigan, qo'yadigan xotinim yo'q. Men uni sevib uylanganman. Hech qachon tashlab ketmayman. Esingizdan chiqarmanglar.
Ta ölüm ajratmaguncha men xotinim bilan ajrashmayman. Voy voy voy, eshitdingizmi? Shoir bo'lib ketay. Bo'lmasa-chi? Mana shu nogina xotiningni olginda ko'zimga ko'rinma. Chiqib ket. Hoy, ispas xotin, nimalar deyapsan? Ey shaytonga hay ber. He, o'chiring. Ha, yolg'izgina o'g'lingni ko'chaga haydayapsanmi? Ha, gunohi nima? Kelinda gunoh nima? Ha, chopib xizmatingni qilib yurgandi-yu. Undan ko'ra hammamiz kelishib qarasak, ularni bu qiyinchiliklarni yengishi oson bo'ladi. Xo'jayiningiz to'g'ri gapiryapti. Turmush mushlarni birgalikda, hamjihatlikda kurashib yengan oila albatta maqsadiga erishadi. Hey. Bo'lmasa, gap shu. Agar o'g'lim meni tanlasa, nogiron xotinidan voz kechib, qayta uylanib, baxtini topadi. Yo'q. Agar xotinini desalar, hozirni o'zi uydan chiqib ketadi. O'g'ling shu ahvolda qayerga boradi? Uni ahvoli nima kechadi? Men qarorim aytdim. Unda meni ham qarorimni eshiting. Uyingizdan ketsak ketamiz. Lekin xotinim bilan ajrashmayman. Men onangizni bunchalik qaysar, berahim ayol ekanligini bilmagan ekanman. Bularga gapirishning foydasi yo'q. Men qarang, sizni yashashga boshpanangiz bormi o'zi? Qayda? Ijaraga bir uy toparmiz. Ijaraga turishni o'zi bo'lmaydi. Meni otamdan qolgan bir kichik hovlim bor edi. O'g'limga asqotib qolar deb sotmagandim. Xudoga shukr, bolalarimning peshonasiga uy joy nasib qildi. Shu bilan shu uy bo'sh turibdi. Yo demasanglar, o'zingizlarni tutib olganinglarcha bir muddat o'sha uyda sizlar yashab tursanglar. Qandoq bo'lar ekan? Rahmat Sherzod aka. Voy. Ana? Onangizni o'rnini bosib oladigan akangizdan topib qoldi. Bolam, men seni hech qachon meni tashlab ketasan deb xayolimga ham keltirmagandim. Afsus. Qilmish qidirmish deydilar buni. Sen ham onamsan. Senga uylangan kunimga Yaxshimisan, charchamasdan yaxshimisan. Uchil yaxshimi? Matonatingga qoyil qoldim men lekin. Xotining nogiron bo'lib qo'yganiga necha yil bo'ldi-yu, haligacha sodiqsan-da. Bo'ldi qiling aka. O'zi shundoq ham yuragi siqib yuribdi. Yarasiga tushmaylik. To'g'ri gapdi. Nega bora? Hamma o'zining hayotini o'zi hal qilsin. Meni hayotimga aralashmanglar. Yuragim achigandan bu gapni gapirdim. Xudo ko'rsatmasin u. Agarda xotiningni unda sen nogiron bo'lib qo'yganingda u allaqachon seni tashlab ketgan bo'lardi. Men buni aniq bilaman. Xo'p, nima qildingiz? Nima qiling? O'ylab ko'r. Sizlar nimani ham tushunardinglar? Menga qara. O'ylab ko'r. Bekor qildik-da aka. Nima bekor qildik? Ko'rmayapsanmi? Shundoq ham yuragi siqilgan. Men nimalar qilyapman o'zi? Xudo ko'rsatmasin u. Agarda xotiningni unda sen nogiron bo'lib qo'yganingda allaqachon seni tashlab ketgan bo'lardi. Men buni aniq bilaman.
Hakikaten ham uzunlu kurban kılışım ve hatunum arzıydı mı? Dostlarım, mahalle, karımdaşlar içinde fakat benim hayatım muhakeme buluverip, tuydurup taşlaştı. Hatunumunu koyup yubarsam şulardan kutulaman mı? Ey Huda! Nemege benim peşanamge bunda itaktır bitirgen iken ha? Nemege? Yok. Bo'ldi. Hammasidan to'ydim. Hammasi tamom. Bunday yashash jonimga tegdi. Ey xudoyim. Bunchalar meni jonimni qattiq qilib yaratgansan. Ana bir topu var geldik. Belki şimdi hayatımız şunçalar, hayatımız şunçalar sahar geldik. Neler diyorsan, kalan bir bunun ne alakası var? Bu dünyada yomonlar kechasi yo'q. Nega? Nega hamma azoblar? Hamma qiynoqlar yaxshilik. Sizga qiynab yubordi va. Nasi yaxshi bo'l. Sizlarning sof sevgingiz tarixini bilganim uchun, yuksak muhabbatingizni guvohi bo'lganim uchun mana bu jurnalist qizimizni shu yerga boshlab kelaverdim. Ular siz to'g'ringizdan, turmush o'rtog'ingiz to'g'risida gazetaga katta maqola yozmoqchi ekan. Maqolaning nomi Sevgi va sadoqat deb nomlanar ekan. Opajon, siz to'g'ringizda Ezoz akadan ancha gaplar eshitdim. Maqolam ham
deyarli tayyor bo'lib qoldi. Siz bilan tanishish va bir og'iz dil so'zlaringizni yozib olmoq niyatida yoningizga kelgan edim. Singlim, men dunyodagi eng baxtli ayolman. Chunki sevildim. Ham sevish baxtiga muyassar bo'ldim. Rahimjon akam meni bu dunyoda qayta yashashimga undadilar. Toshakka mixlanib qolganingda hech kimga kerakmasligingni his qilarkansan. Lekin shu og'ir damda senga butun umringni baxshida qilib sen uchun jon fido qilgan inson yoningda bo'lsa bu nasıl bir baxt ekan. Ular to'g'risida gapiradigan bo'lsam hatto kitobingizni varaqlar ham yetmaydi. Opaning ko'zlari ko'r bo'lib qolganligi haqida gapirmagan edingiz-ku. Nima bo'lgan edi? 3 yil burun Rahimjon avtohalokatga uchradi. Va ko'zlaridan judo bo'ldi. Ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Allohim bu juftlikni yana bir sinovdan o'tkazdi. Hilolaxon o'z ko'zlarini jarrohlik yo'li bilan konuş ortağa verdi. Başta şifakalar konuşma. Razılık verirsin. Ben de uyda oturup kalgan ayolga kuzin nima keragi bor? Kuzum ham, kalbim ham şu erimni gidip durup aldı. Ben gayet şifakalar ruhsatdi. Rahimjon akaning yaqinlariga nima bo'ldi? Oğlu ketib qolganini otasi ko'tara olmay vafot etdi. Onasi ham hali u qizinikida, Toshakka mixlanib qolib, oxir vafot etdi. Yoshaning to'shagiga garindori sepgan amma oxir oqibatda ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Hilolaning onasi hayot ancha qarib qoldi. Tez-tez farzandlardan xabar olib turadi. Shunaqa gaplar. Juda qiziq hayot. Azizlar, ko'rsatuvimiz qahramoni Rahimjonning onasi Naimaning orzu istaklari ulug' adibimiz Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar romanidagi o'zbek oyimning orzu umidlariga o'xshab ketadi. Ammo bu orzular orasida tafovut bor. Romanda tasvirlanishga o'zbek oyim
nomdor oiladan kelin qilishni niyat qiladi. Naima esa boy oiladan kelin qilishni niyat qilib moddiy manfaatdor bo'lishni niyat qiladi. Uning ko'nglida hirs tuyg'usi alangalanadi. Allomalarimizdan birlari shunday degan ekan. Qayerda hirs o'ti yonsa betutun, odamilik bo'ladi unga o'tin. Naima o'z niyati yo'lida odamilikni deyarli unutishga kelib qoldi. Azizlar, bir jihatdan qaraganimizda go'yo Rahimjon onasining orzu istaklariga e'tibor bermay uni norozi qilayotgandek tuyuladi. Ammo bu o'rinda azizlar, Rahimjonning otasi o'g'liga rozi bo'lgani va onasi Naimaga bir necha bor roziligini so'rab insofga chaqirganligini unutmasligimiz lozim. Rahimjon ayni otasining rizoligini olib uylandi. Zero Alloh taolo rizosi ota rizosi bilan vobastadir. Ammo Naima Alloh taoloning amriga binoan erining so'zlariga itoat qilishi lozim edi. Bir hadisi sharifda erga itoat va uning haqqini vaqtida ado etish ulug' ishdir deyilgan. Jamiyatshunos Tursunoy Sodiqova ayolning yaxshi yomonligi kelin olgandan keyin bilinadi degan ekanlar. Shunga ko'ra Naimaning kim ekanligi o'z-o'zidan ayon bo'ldi. Ammo biz bu ko'rsatuvni begunoh yoshlarni shu kuyga solgan insonlar vijdonan qiynalarmikinlar degan savolga javob bormikin degan maqsadda maxsus suratga oldik. Azizlar, shu yerda ko'rsatuvimizga yakun yasab, xonadonlaringizga farovonlik, oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik, kelin qaynonalarga mehr muhabbat tilagan holda sizlar bilan yana mahalla telekanalida vidolashguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, omon bo'ling azizlar.